Assalomu alaykum. Meni ko'rib turgan bugungi tomoshabinlar. Man Haydar va Nigora 1973 yilda Qashqadaryo viloyatida tug'ilganman, Qarshi shahrida. Umumiy amaliyot shifokori mutaxassisligini ham olganman. Man Afg'onistonga kelishimga sabab turmush o'rtog'im Alloh bizga nasib qilgan ekan shekilli, ular afg'onlar. O'shaning uchun 24 yildan beri Afg'oniston mamlakatida shifokor vazifasida ishlab kelmoqdaman. Bu juda qiziq hikoya ko'rinyapti bizga. Turmush o'rtog'ingiz bilan qayerda qanday qilib tanishgansiz? Turmush o'rtog'im, ular men meditsinista institutda bitirib, o'sha institutda gistologiya fakultetida aspiranturada qolgan edim. O'shanda ular bizlarga eslasangiz, Afg'onistondan, Arabistondan studentlarni qabul qilardik. Meni ham turmush o'rtog'im farmatsevtika fakultetiga u yerga o'qishga kelgan edi. Shunday qilib biz o'shanda uchrashdik, bir-birimizni yoqtirib qoldik. Demak, nikohlaringiz O'zbekistonda bo'lib o'tdimi yoki Afg'onistondami? Yo, ularni asosiy yashaydigan joyi Afg'on edilar, lekin ko'pchilik Afg'onlarimiz Eron mamlakatida muhojir bo'lib yashashadi. O'shaning uchun meni qaynonam, qaynakalarim hammalari Eron shahri mamlakatda Mashhad shahrida yashashardi. Keyin ular ham meni Mashhad shahriga olib keldilar. Bizani to'ylarimiz, nikohlarimiz hammasi Mashhadda bo'lgan. Demak, ta'bir joiz bo'lsa, dastlab Mashhadga kelin bo'lib tushdingiz, to'g'rimi? Keyinchalik Afg'onistonga ko'chib keldinglar. Qaysi yili Afg'onistonga ko'chib kelishga qaror berdinglar? 2001 yil men Mashhadga keldim. Institutda уже ular hamma domlalarim ham ketmagan deyishdi. Endi majbursiz turmush o'rtog'ingiz qaysi joyni xohlasa o'sha yerda yashashga. Keyin men ular bilan maslahatlashib, uydagilar bilan gaplashib, biz Eronga keldik. Mashhadda 1,5 yil yashadim. Juda yaxshi shahar, yaxshi insonlar. Ko'p insonlarni ko'rdim, ko'p narsalarni o'rgandim. Dari tilini ham u yerda o'rgandim. Keyin ozgina menga xo'jayinimga har kuni savol berardim. Nima uchun sizlar afg'onu qachongacha muhojir bo'lib yashaysiz? O'zga mamlakatdan ko'ra o'zingizni vataningizga xizmat qilsangiz bo'lmaydimi dedim. Keyin ular sizlarga qiyin bo'ladi, ayollar sharoitiga qiyin bo'ladi deyishdi. Qaynonam aslan xohlamas, sizlar yana qaytib ketishimizdi. Keyin men ular bilan maslahatlashdik, Allohga shukr tavakkal qildik, Afg'onistonga keldik. Qobul shahrida birinchi ishimni boshladim. Darini ham yaxshi o'rgandim, Allohga shukr. 5 ta farzandim bor. Yashab yuribmiz, yomon emas. Demak, Afg'oniston sizning turmush o'rtog'ingizning vatani bo'lishiga qaramasdan, asosiy sababchi, asosiy turtki bergan inson Afg'onistonga qaytishga siz bo'lgansiz, shunday bo'lyaptimi? Aha, men chunki ularni muhojirlikda qiynalib yashashlarini xohlamadim. Chunki har kimni o'qigan, bir joy kasb egasi bo'lgan inson bir millatga o'zini xizmatini qilsa deb xursand bo'laman. O'shaning uchun men ularga maslahatlashdikki, siz bu yerda Erondan ko'ra Afg'onistonda muhtoj xalq ko'p. Ularda meditsina hech rivojlanmagan. O'shanda keyin ular qabul qildilar, siz qiynalmasangiz bo'ldi, Afg'oniston juda qiyin yashash. Ular meni qo'rqitardilar ko'p, oddiy non ham topilmaydi deb. Men mayli tavakkal qilib boraylik deb 2002 yil 24 oktyabrda biz Hirot shahriga keldik. Qiyin edi sharoit, u taraf juda vaqt, o'zingiz bilasiz, juda boshqacha vaqt edi. Keyin inson majburas, hayot o'zini joyi, o'zini vatani bo'lgandan keyin turmush o'rtog'im ham xursand bo'lib, rozi bo'lib yashab qolib ketdik shu yerda. Lekin suhbatimiz boshida aytdingizki, mana Samarqandda shu oliy o'quv bilim yurtida o'qiyotgan vaqtingiz, domlalaringiz, o'qituvchilaringiz ketmagin deyishdi menga deyishdi. Ularni so'zlariga quloq tutmadingiz, lekin sizni o'zingiz uchun bu qarorni olish qiyin bo'lganmi? O'zbekistonda yashash, bizani sharoit, Afg'onistonda yashash sharoit bilan juda qiyin, lekin men o'ylaymanki, inshaalloh
bir insonga yaxshiligingiz tegib, uni siz hayotga yana dubora qaytarsangiz, u undan-da yaxshiroq bo'lsa kerak. Afg'onistonga kelganimda birinchi tilni bilmaganim juda menga ta'sir qilgan edi. Eronda lahcha bilan Afg'oniston Qobul Dari juda farqi bor edi. Unga moslasha olmadim. Allohga shukr, matonatli, jasur ayollarimiz hamma joyda ko'p. Mani asosiy opaxondam, ya'ni opajonim, katta mani onamdek insonim Afg'onistonda bir generalimiz bor edilar. Surayyo opa, ikkinchi opam Simo Samar, doktor, ularni yaxshi ko'raman. Mani hayotga har doim olg'a qadam tashlashimga yordam bergan insonlarim, men uchun katta dalda bergan insonlarim mana shular bo'ladilar. Doktor Simo Samarga men qancha xudovan menga umr bergan bo'lsa, har doim ularga rahmatlay aytaman, chunki ular meni o'shanda men g'ita 10% yoki 15% mandarina bilardim, lekin yozishni uncha bilmasdim darida. O'shanda ham menga yaxshilik qilib doktor Sapsima Samar o'zlari bilan birga ularni maydon Vardakdan keyin Tagav mintaqa, ya'ni Bisutda Tagav shifoxonasiga shifokor vazifasiga qabul qildilar, ayollar shifokori, ya'ni o'shanga kelib 2002 yilda men ayollar shifokori vazifasini boshladim. U yerda xuddi bizani Rossiyadagi Sibirda joy 6 oy qish deb o'ylaysiz, umuman quyosh chiqmaydigan soha. Allohga shukr, ko'rsangiz ayollar uchun ayol kishi erkak kishiga o'zini dardini bu osonlikcha ayta olmaydi. Men kelib bu ayollarni o'zim bularni dardini, bularni hayotdagi mushkullarni o'zim tushundim, o'shalarni yechishga o'zimni yordam berdim. 2003 yil G'azniga keldim. Bu ham bizani o'zimizda ixtiyorimiz bo'lmasdi, chunki bizani vrachlarni bilasiz, Afg'onistonda qayerda onalar o'limi ko'p bo'lsa, o'sha yerga taqsimlanasiz. O'shanda o'sha vaqt sog'liqni saqlash vazirligi mani G'azna viloyati Moliston rayoniga jo'natishdi. U yerga kelganimda bir kunda bir minutda onalar o'limi ro'y beradi. U ham faqat tug'ruqdan keyin qon ketish bilan birga. Men u yerga kelib qor, hech kim ayol kishi osonlikcha yurolmaysiz. Kerak bo'lsa 10 kilometr ham, 15 kilometr ham masofani piyoda yurib, chunki ular shifoxonaga ayollarni olib kelishmasdi. Men uylariga borib, ularga yordam berib, asta-asta o'zimizni ko'rsatdim. Mana klinikamiz bor. Mana shu klinika ayol kishi kelgan, siz mana shuni olib kelsangiz, sizlarda bor mushkullaringiz oson bo'ladi. O'sha qon ketish holatlari oldini olsa bo'ladi. Mana bunaqa yo'li bor deb ko'rsatganimdan keyin Moliston aholisi ham menga o'zlarini juda chuqur ishonchlarini qilib kasallarni olib kelishdi. Klinikamiz juda kattalashtirildi. Hech kim qon quyishmasdi. Men lekin klinikada qon quyishlarni boshladim. Bu insonlar juda taajjublangan edilar. Qanaqasi bo'ladi doktor bu? Sizga qanday qilib yordam bersak bo'ladi deyishdi. Menga hech yordamlaringiz kerak emas. Faqat siz onalarimizni homilador bo'lishgan vaqtida birinchi homiladorlikdan to oxirgi tug'ruq vaqtigacha olib kelsangiz, inshaalloh 9 oy mana shu o'zimizni nazoratimizga olib ularni sog'lom salomat farzandli bo'ladilar, bular ona bo'ladilar deb shu ishlarni tablig'ot qildim ko'proq. Demak, kelishingiz bilan o'zingiz sevgan kasbga va o'zingiz intilgan ishga, ya'ni odamlarga, ayollarga yordam berishga kirishib ketgansiz. Lekin qandaydir bir ikkilanish hissi bo'lmaganmi sizga? Qayerga kelib qoldim men, nimalar qilib qo'ydim degan? Endi nima deysiz, turmush o'rtog'ingiz bo'lib sizni qo'llab-quvvatlasa, meni orqamda turgan do'stlarim bo'lgandan keyin, sizga sharoit qilib berishgandan keyin hamma narsaga rozi bo'lasiz. Odam hayotda moslashish degan narsa bor. Faqat to'rt fasl joy emas, majbur bo'lganimdan keyin ayrim kunlar esimda
katta Hilman daryosi o'tadi, o'sha daryoda kamaz o'tardi, shunchalik sovuq bo'lardi. Bizaga mana satil andoza bitta satilde ochib berishardi, o'shandan suv olinardi. O'rtasi mashina o'ta olardi o'sha muzlagan vaqtida. O'rgandim, 3 yil qishni o'tkazdim, aholi o'rgandi, ayollar shifoxonaga kelishdi, boshlashdi. Mana shunaqa ayol shifokori bo'lsak bo'larkan deb hozir anchagina shogirdlarim bor. Mana siz yana avvalroq aytdingizki, u O'zbekiston bilan Afg'onistondagi hayot mutlaqo bir-biridan farq qiladi, o'zgacha. Ana shu madaniy o'zgachalikni qanday his qildingiz siz? Qanday qilib qabul qildingiz? Yoki avvaldan tayyormidingiz bunga? Yo, man uchun xuddi bu tush holati deydi. Man uxlagan holatda o'zimni fikr qilardim. Roz har kuni ertalab o'ziz bilasiz biz O'zbekistonda ozod o'rganganmiz. Man oldin hech ro'mol o'ragan ayolmasman. Keyin asta asta xo'jayinimga aytdim, siz hech qachon mani majburlamang, o'zim asta asta hamma narsani o'z vaqtida qilishga harakat qilaman deb. Allohga shukur, turmush o'rtog'im meni qo'llab-quvvatladilar. Hech qachon hech narsa majburiy bo'lmasligi kerak, manimcha. O'rgandim, o'ziz bilasiz, bizada gaz sharoiti, bularda o'choqda olov yoqib choy qaynatasiz, samovarda choy qaynatasiz. U ishlarni, samovar choylarni men umrimda ko'rmaganman. O'rgandik, sharoitlar u vaqt qiyin edi. Hammasi yaxshi o'tdi. Bular hammasi manimcha Alloh tomonidan berilgan menga imtihon edi, sinov edi. Bulardan man inshaalloh o'ylaymanki yaxshi o'tdi. Lekin shunday bir onlar bo'lganmi, qandaydir hayratga tushganingiz, kutilmagan holat qanday bo'lishi, bu bo'lishi mumkin emas, shunday ham bo'lar ekanmi deb hayratga tushgan onlaringiz bo'lganmi? Bo'ladi. Bir kuni kechqurun o'sha Besotda ishlagan vaqtimda Tagavda shifoxonada kechqurun kasal olib kelishdi. Man birinchi kelgan kunim, hamma doktorlar xursand bo'lishdi ayollar kelgan deb. Birdaniga ayol kishi keldi, ko'rsangiz, man qo'rqib ketdim, dahshatga tushdim. Ayol kishini ko'raman, davleniyalarini o'lchadim, ularga tushuntirdim. Sizni oldingi tug'urig'iz qanaqa o'tgan desam, farzandim tirik qolmagan, faqat bolalarim tug'iladi-yu, ular vafot etishadi, dedilar. Bilasizmi, ular nima qilishgan edi? Ayol kishini qorniga tovuqni po'stini artib qo'yishgan edi. Ujis. Qo'rqib ketdim, bilasizmi? Ayol Nimani kishini postini? ko'rsam qop-qora. Ha, tovuqni po'stini. Nimaga bunaqa desam, bizda tezroq tug'ruq davri o'tadi, og'riq bo'lmaydi deb tovuqni po'st qilib qora tovuqni po'stini bog'lashgan qoringa. Shunga ishonishgan, shu davo bo'ladi deb. Ha, shu davo bo'ladi, yana bu operatsiya bo'lmasin. Keyin man ularni ota-onalariga tushuntirdim. Kasalimizni onalari bor edi bemorimizni. Xolajon, boshqa ilojimiz yo'q. Bularni bolalarini agar siz tirik xohlasangiz, mana shunaqa operatsiya bo'ladi, kesarva qilamiz dedim. Keyin juda qiyinchilik bilan rozilik berishdi. Inshaalloh operatsiyamiz muvaffaqiyatli o'tdi. Bolajonni, onajonni bag'riga berdik. Xursand bo'lib 3 kundan keyin biz ruxsat qildik. Nima deydi, man uchun bu birinchi bo'lgan kunim, dahshatli o'tgan kun. Demak, bu sizni yirik bir ilk Afg'oniston tuprog'idagi muvaffaqiyatlaringizdan biri sifatida ko'rsangiz kerak o'zingiz uchun va barcha mashaqqatlarni yuvib ketsa kerak bu kabi muvaffaqiyatlar. O'shaning Farzand uchun dog'ida bo'lgan ayolga ilk farzandini qo'liga topshirish, hozir aytganingizdek, bu hech nima bilan tenglashtirib bo'lmasa kerak bu hislarni. bu men uchun katta baxt, bu Alloh tomonidan berilgan katta matonat deb o'ylayman bu onalarimizga. O'z farzandini tirik bag'riga olish. Demak, siz asosan ayollar bilan ishlaganingiz uchun deyarli kundalik ravishda ularning muammolari bilan yuzma yuz bo'lasiz, hamisha bilasiz va mana tilga oldingiz, bu eng asosiysi shu tug'ruq vaqtida ayollarning olamdan o'tishlari, yosh bolalar o'limlari. Bundan tashqari, afg'onistonlik ayollar yuz tutayotgan yana qanday muammolar bor hozirda?
Afg'onistonda o'zingiz bilasiz, birinchi biza kelgan yillarimiz, mani qaynakamlar umuman xo'jayinimni uyga qo'yishmadi ikkinchi, uchinchi kunlari. San O'zbekistondan olib kelgan, yaxshi ko'rgan bo'lsang, ikkaling bilasizlar o'zlaringiz deb. Zani uncha qabul qilishmagan o'qiganligim uchun. Ikkima ertalab ketardim, kechqurun uyga vazifadan keyin kelasiz. O'shaning uchun ular manfiy qarashlari juda ko'p bo'lgan menga nisbatan. Mani bitta narsa, Allohga shukur, hamma narsaga yengillik bergan birinchi Xudoyim, ikkinchi turmush o'rtog'im. Ular ko'p narsani menga o'rgatdilar. Hamma narsani minusga olib qaramang, manfiy tomonga. Siz katta muvaffaqiyatingiz u minus manfiy bo'lgan narsalarni qoplab ketadi deganlar uchun umuman unchalik e'tibor bermasdim. Har doim mana maslahat qilardilarki, sizni ko'zingiz nur xo'p charog'on bo'lsin, qulog'ingiz kar bo'lsin deb. Hayotda shu amalni o'zimga qonun qilib olganman har doim. Demak, shu afg'onistonlik ayollar yuz tutayotgan kamsitish, ayollarga past nazar bilan qarash muammolariga siz shaxsan o'zingiz ham yuz tutgansiz, shundaymi? Bundan tashqari, hozirgi kunda mana Afg'onistonda vaziyat o'zgargan sharoitda ayollar shu kunlarda yuz tutayotgan yana qanday muammolar mavjud? O'ziz bilasiz, 20-22 yil oldingi holat hozirgi holat bilan juda o'zgargan. 2006 yil kelganimdan keyin Ruzgonga kattayam ruhiy holatga tushdim. Nima uchun bir ona faqat qon ketishdan o'lsa yoki bir shifoxona onalar uchun alohida bo'lmasa deb sobiq prezident Afg'oniston Hamid Karzay Jamhur sohib rais. bilan gaplashib, sobiq raisimiz bilan, prezident bilan gaplashib, judayam ayollarni himoya qiladigan insonlar Urzgonga kelib o'zlari ko'rdilar sharoitni. Manga har doim aytardilar, siz ishla olasizmi, shunaqa ayol topa olasizmi desalar, siz manga faqat ayollarni shifoxona qilish sharoitini bering, Xudo xohlasa biza sizga staff topamiz ishlaydigan deganimdan keyin kim dars beradi bularga desalar, biza mani o'zim oldin o'rgataman, siz hamma narsaga vaqtingiz bo'lmaydi doktor deganlarda, man shogird tayyorlayman, o'sha shogirdlarim Xudo xohlasa shogird tayyorlashga yordam berishadi dedilar. Bizani o'zingiz bilasiz, Afg'onistonda davlat tomonidan biza maosh olmaymiz, bizaga mana homiylik qilishadi. Hozir ham man ishlayotgan joyda HTS degan muassasamiz bor. Bular bizaga ana shu doktorlarimiz juda katta yordam berishdi. Ayollarni shifoxonasi alohida bo'ldi. Ayollarni biza shifoxonaga yotqizishni boshladim. Asta sekin dejurstvalarimiz, navbatchiligimiz boshlandi. Man birinchi kecha navbatchilikka qolgan kunim qullagi hamma vahshatga tushgan edi. Siz bugun shifoxonada qolasiz, siz ertalabgacha tirik qolmaysiz doktor deb. Man hamma narsani Xudoga tavakkal qildim. Chunki o'zingiz bilasiz, ayol kishini kasalligi na kechqurunni biladi, na kunduzini biladi. Bu ayol kishini kasal bo'lishi, bemor bo'lishi bu na kunduzini xohlaydi, na qishdi, na bahordi. I vaqt tanlamaydi. O'shancha o'zimni ko'rsatib berdim. O'zingiz bilasiz, bizani O'zbekistonda Tumariz, Bibi Hoji, qanaqa Zulfiya xonim, judayam qahramon ayollarimiz bor. Man faqat ularni qiynalsam yoki siqilsam, o'shalarni man siymolarini ko'z oldimda keltirardim. Ayniqsa menga katta mana shunday bardosh matonatimni olishimga Amir Temur sohib Qur'onimiz juda katta irodalarini berganlar. Har doim aytardim, shunday bobolarimiz boru, chura biza nima uchun o'shalarga xizmat qilolmasak butun xalqqa deb o'zimni katta matonatli bo'lishimga yanada majbur qilardim. O'zim bilan o'zim suhbatlashardim. O'tib ketdi qiyinchiliklar. Hozir judayam xursandman. Urzgon viloyatida ayollar muolaj doktor vazifasida ishlayman. 700 tadan oshiq akusherkamiz bor. 65 tadan ortiq klinika bor. Kattakon shifoxona bor. Unda 8 ta midwife'imiz bor, akusherkamiz, ayol
medsestralarimiz bor, ayol emlashni qiladigan, vaksina qiladigan singillarim bor, men o'shalardan xursand bo'laman. O'zingiz bilasiz, Afg'oniston muhitida ayollarga uncha yaxshi qarashmardi, lekin ko'rishdi erkaklarimiz ham baribir ayol bo'lgan joy, ayol bo'lgan xonavoda manimcha judayam ayol kishi bir oilani umurtqa pog'onasi deb men hisoblayman. Agar siz o'zingizni bardam tutsangiz, ham sizni farzandingiz, ham turmush o'rtog'ingiz, ham siz bilan birga bo'lgan oilaviy qarindoshlaringiz hamma sizdan o'rnak olishadi, ular sizga malham bo'ladi, siz ularga malham bo'lasiz. Ona ayol kishi bu oilani chirog'i hisoblanadi. Demak, siz o'zingizga madad islagan vaqtingiz tarixdagi ayol qahramonlarni, tarixiy shaxslarni eslab, ulardan qandaydir bir ilhomlanib yashaysiz va amal qilasiz. Lekin mana yana aytib o'tdingiz, bir vaqtlar rais jamhur bilan uchrashib, muammolarni hal qilishga imkon bo'lgan. Hozir balkim u qadar imkon yo'qdir, lekin shunga qaramasdan baribir bu muammolarni yechish, vaziyatni yaxshilash, odamlarga yordam berish, ayniqsa ayollarga yordam berish yo'llarini topa bilyapsiz. Bu albatta juda katta tahsinga sazovor. O'zbekistonga borib kelish imkoniyatingiz bormi? Ne qadar tez-tez borib turasiz O'zbekistonga? Otpiskamni har doim O'zbekistonga boraman. Chunki o'zingiz bilasiz, inson bir yil ishlaganingizdan keyin ozgina charchaysiz. Qizim ham, o'g'lim ham O'zbekistonda, bitta o'g'lim men bilan bu yerda. Afg'onistondamiz. Har oyda emas, bir yilda bir marta otpiskaga chiqsam borib kelaman. Borib kelamiz bir yilda bir marta. Oxirgi vaqtlarda juda ko'p mutaxassislar Afg'onistonni tark etishga harakat qilishyapti. Siz O'zbekistonga borgan vaqtingiz bo'ldi, endi qolaman shu yerda, men ham charchadim, bu yerda sharoit yaxshiroq degan hech xayol o'yingizga kelganmi? O'zingiz bilasiz, nima deydi, men uchun bu oilam, turmush o'rtog'imni farzandlarim baribir afg'on hisoblanishadi. Beshta farzandim bor. Bitta qizim Fatimajon, to'rtta o'g'il farzandim bor. Qizim ham o'zimga o'xshab shifokor bo'lmoqchi. Hozir Toshkentda meditsina institutida 2-chi kursda o'qiydi. O'g'lim u ham O'zbekistonda kompyuter science'da injener bo'lib 3-chi kursda institutda o'qiyapti. Inshaalloh 1 yili qoldi. U ham tugatsa menimcha Afg'onistonga kelsa kerak. O'zim aytaman har doim. Uyga borganimda otpiskani o'tkazamiz, yaxshi damlanib, hordiqlarni chiqargandan keyin qarindoshlarim, onajonim borlar O'zbekistonda, ukalarim, singillarim, "Opa ketmang, bo'ldi, qolavering" deyishadi. Lekin meni Alloh bergan umr bor. O'sha umrni biz bilan siz mazmunli o'tkazishimiz kerak bo'ladi. Nafaqatki men o'zim uchun o'ylayman, chunki men O'zbekistondan kelib Uruzgonda ishlayman-u, o'zingiz bilasiz, qanchadan qancha ayollarimiz borki bizga mushtoq bo'lib o'tirishadiki, doktor Nigora kelsalar meni dorimni beradi. Agar o'zim bo'lmasam, bolnitsaga kelmagan yoki doktor ko'riga kelmagan ayollar bo'ladi. Men ulardan xafa bo'laman. Men bo'lmasam shifoxona yopiq emas-ku, qizlarimiz bor, erkak shifrachimiz bor desam, opa siz bilan bo'lgan suhbatim yoki sizga aytolgan aytolmagan gapimni ularga aytolmasam, sizga ochiq aydin aytolaman deb mandan umid qilib turishadi. Sразу kasallarim telefon qilishdi, bemorlarim telefon qilishdi boshlashadi. Opa tezroq keling, tezroq keling deb. Men Uruzgon viloyatida mana qariyb 18 yil bo'ldi. 2006 yil kelgan bo'lsam, mana hozir 2024 yil. O'zingiz bilasiz, bir yil inson bir joyda 18 yil yashaganingizdan keyin u joydagi katta kishilar mana akamdek, kichkinalar mana singlimdek, o'zim qatoridagilar opa singlimdek bo'lib qolishgan. Qanchadan qancha oilalar farzandlari
insonda aniq bo'lmagan kasalliklar bilan vafot etishardi. Qanchadan qancha kasalliklar tufayli ularni farzandi bo'lmasdi. O'shalarga muolaja berib, Alloh menga mana shu kasbni baraka qilib qo'limga bergandan keyin man qanaqa qilib o'zimni vatanimni oyoq uzatib erkin yashaymanu bu bechoralar qiynalib yuradi. Afg'onistonda shunaqayam vrachlarga zarurat ko'pki, uni siz ayta olmaysiz. Mana bizar klinikamizda bir kunda 250-300 kishini biza ko'ramiz. Judayam nima deydi? Biza charchagan holatda bo'lamiz, lekin men o'zim katta katta nafas olib o'sha charchoqni o'tkazishga harakat qilaman. Chunki ayollarda vrach bo'lib ishlash uchun sharoiti kam bu yerda. Qizlarimiz o'qishga qiziqishadi, lekin iqtisodiy holatlari yo'q. Mana siz faoliyatingiz haqida aytib beryapsiz va aytdingizki, bu juda ham mushkul, mashaqqatli va ba'zida juda charchoqli jarayon. Hozirgi vaziyatingizda, hozirgi sharoitingizda charchagan vaqtingiz qanday hordiq chiqarasiz? Ana shu charchoq hissini qanday yengasiz? O'sha charchagan vaqtlarimda ko'proq harakat qilaman. Yashil narsalarga qarashga, gullarni juda yaxshi ko'raman. O'sha o'tirgan joyimni ham harakat qilaman, har doim gul olib kelib qo'yishga. Gulimni tez-tez almashtiraman, toza-toza qilib. O'zingiz bilasiz, oilada odam tinch bo'lsangiz, sizni qo'llab-quvvatlaydigan orqangizda odamingiz bo'lgandan keyin u charchoq ham bilinmaydi. Men o'zimga har doim Nigora, o'zing sabrli bo'l, sabrli bo'l deb o'zimni o'zim ruhiyatan dalda beraman. Charchasam ham sen charchamasliging kerak, senga mushtoq bo'lib turgan ko'zlar bor. U ko'zlarga sen yaxshi qarashing kerak deb o'zim o'zim urushaman ayrim vaqt. Bilasizmi, shunaqa holatdan bo'ladi. Charchasangiz juda taajjubga tushib qolgan holatim bo'lsa, his qilma, o'zingni ushla, qo'lga ol deb o'zim o'zim harakat qilaman juda ham kontrol qilishga. Alloh sabr beradi, yana o'sha holat o'tib ketadi.